Salom, obunachilar, sizlar bilan men Grafton. Bugun men yangi qishloqqa ko'chib keldim. Qani bo'lmasam, let's go. Ko'ramiz. Yo, mer qayda ekan, ha, братан? Men ilarida qo'yayoqim balki olib qolar. Mana, oh, ana. Shu qaysidir qishloqqa o'xshatib yuboryapman-da. Vallahi shu agar kelgan bo'lsam, kommentariya ochiq bo'lsa yozib ketinglar, yopiq bo'lsa kechirasizlar ming bor. Короче, qaysidir. Yo, birorta qishloqidan so'raychi, merda uyi qaysi ekan. Yo, bana bobomurod. Yo, qishloqi merda uyi qaysi? O'naqdagi o'noqqa borgin. O'sha o'nag'ing qay, men bilmayman, bu qishloqqa yangi ko'chib keldim. Ana shu. Ha, bo'pti. Ana oq jitilda aytayotgan bo'lsa kerak. Yo, jigarrang. Yo, oq jitil ekan shekilli. Ana siz mermisiz? Ha, albatta men merman. Unda qarang, menga uy kerakda, shu qishloqdan bera olmaysizmi? O'sha har oy soliqlarni to'layman. Bera olasizmi? Ha, albatta. Qaysi uy meniki? Hora. Uzr, uzr, uzr. Ming bora uzr. Ming bora uzr. Короче, voy, voy, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Короче, men ming bora uzr. Bolalar, bo'pti, sizlar bilan men. What the fuck? Bo'pti, bolalar, sizlar bilan men Grafton bo'ldim, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. What the fuck is this, братан?